O'zbekiston hududiga noqonuniy o'tmoqchi bo'lgan qirg'iz amaldori qo'lga olindi. Davlat chegarasidan noqonuniy ravishda O'zbekistonga o'tgan qirg'izistonlik amaldor qo'lga olindi. Qayd etilishicha, o'z yurtidan qochmoqchi bo'lgan shaxs O'sh viloyatining Qorasuv tumani hokimi Tilak Matraimov bo'lib, u o'zbek-qirg'iz chegarasini ajratib turgan daryo orqali O'zbekistonga o'tayotganida davlat chegara xizmati xodimlari tomonidan qo'lga olingan. Ushlangan paytda hokim bilan birga uning o'g'li va shaxsiy tansoqchisi bo'lgani aytilmoqda. O'zbek chegarachilari 9-oktyabr kuni Matraimov va uning hamrohlarini qo'shni davlatning huquqni muhofaza qiluvchi organiga topshirgan. Aytilishicha, Matraimov Qirg'izistonda katta ta'sirga ega sulola vakili hisoblanadi. Uning yaqin qarindoshlari davlatning yuqori lavozimlarida ishlaydi. Prezidentlar Qirg'izistondagi siyosiy inqiroz bo'yicha qo'shma bayonot berdi. O'zbekiston, Qozog'iston, Turkmaniston va Tojikiston respublikalari prezidentlari Qirg'izistonda ro'y berayotgan voqealar yuzasidan qo'shma bayonot bilan chiqdi. Bayonot Qozog'iston Respublikasi prezidenti saytida e'lon qilindi. Qardosh Qirg'izistonda sodir bo'layotgan voqealar bizni jiddiy tashvishga solmoqda. Ko'p asrlik do'stlik rishtalari, ya'ni yaxshi qo'shnichilik, umumiy madaniy va ma'naviy qadriyatlar bilan bog'langan yaqin qo'shnilar sifatida biz ushbu qiyin kunlarda Qirg'iziston xalqini mamlakatda tinchlikni saqlash va barqarorlikni tiklash uchun o'ziga xos bo'lgan donolikni namoyon etishga chaqiramiz. Jeenbekov Bishkekda favqulodda vaziyat joriy etmoqda. Ommaviy axborot vositalari faoliyatiga to'siqlar qo'yilyapti. Qirg'iziston Respublikasi prezidenti Sooronbay Jeenbekov 9-oktyabr kuni poytaxt Bishkek shahri hududida favqulodda holat joriy etish to'g'risidagi farmonni imzoladi. Unga ko'ra, favqulodda holat ommaviy tartibsizliklardan kelib chiqqan zo'ravonlik va odamlarning hayoti va sog'ligiga tahdid bilan bog'liq bo'lgan hozirgi vaziyat bilan bog'liq holda joriy etilmoqda. Farmon bilan Bishkek shahrida 9-oktyabr soat 20:00 dan 21-oktyabr soat 8:00 gacha favqulodda holat joriy etilmoqda. Qirg'iziston Respublikasi Ichki ishlar vazirining o'rinbosari Almazbek Orazaliyev favqulodda holat davrida Qirg'iziston Respublikasi Bishkek shahrining komendanti etib tayinlandi. Prezident tomonidan imzolangan hujjatga ko'ra Bishkek shahrida komendantlik soati joriy etish, fuqarolarning kirish chiqishining maxsus rejimini joriy etish, ayrim fuqarolarga o'z uyidan yoki vaqtincha yashash joyidan belgilangan muddatga chiqib ketishni taqiqlash, jamoat tartibini, aholining turmushini ta'minlaydigan strategik obyektlarni va obyektlar mudofaa va ichki ishlar bo'yicha vakolatli davlat organlarining bo'linmalarini himoya qilishga jalb qilish. Ko'ngilochar sport va boshqa ommaviy tadbirlarni, shuningdek, ish tashlashlar, yig'ilishlar, mitinglar, ko'cha marshlari, namoyishlar va piketlarni o'tkazishni taqiqlash. Ushbu hudud rezidenti bo'lmagan jamoat tartibini buzuvchilarni, shu jumladan chet el fuqarolarini ularning hisobidan doimiy yashash joyiga yoki favqulodda holat e'lon qilingan hududdan tashqariga chiqarib yuborish. Bishkek shahri hududiga harbiy texnika bilan harbiy qismlarga kirishga ruxsat berilmoqda. Nurmat Otabekov yangi lavozimga tayinlandi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Sanitariya-epidemiologiya nazorati davlat inspeksiyasi boshlig'i, O'zbekiston bosh davlat sanitariya inspektori lavozimida ishlab kelayotgan Nurmat Otabekov yangi lavozimga tayinlandi. Unga ko'ra, endilikda Otabekov sanitariya-epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xavfsizligi boshlig'ining o'rinbosari lavozimida faoliyat yuritadi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi bosh sanitariya vrachi, Sanitariya-epidemiologiya nazorati markazi boshlig'i lavozimida ishlab kelayotgan Xolmamat Nuraliyevich Norboyev, O'zbekiston Respublikasi Sanitariya-epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmati boshlig'ining birinchi o'rinbosari etib tayinlangan. Bundan tashqari, Sog'liqni saqlash vazirligi huzuridagi Sanitariya-epidemiologik osoyishtalik agentligi direktori birinchi o'rinbosari lavozimida faoliyat yuritib kelayotgan Botirjon Qurbonov va Davlat soliq qo'mitasi moliya va moddiy texnika ta'minoti boshqarmasi buxgalteriya bo'limi Davlat soliq bosh inspektori Qobiljon Hayitov Sanitariya-epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmati boshlig'ining o'rinbosari lavozimiga tayinlangan. UzAuto Motors aksiyadorlik jamiyati shikoyati bo'yicha navbatdagi sud majlisi bo'lib o'tdi. 9-oktyabr kuni Toshkent shahar ma'muriy sudida UzAuto Motors aksiyadorlik jamiyatining O'zbekiston Respublikasi monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi maxsus komissiyasining ishiga oid 2020 yil 19 avgustdagi qarorini haqiqiy emas deb topish to'g'risidagi shikoyat arizasini ko'rib chiqish bo'yicha o'tkazilayotgan sud jarayoni davom etadi.
Ushbu ma'muriy ish sudya davlat raisligida ko'rilmoqda. Bugungi sud majlisida dastlabki so'z navbati arizachi vakiliga berildi. Unda UzAuto Motors aksiyadorlik jamiyati vakili o'z vajida javobgar o'tkazilgan tekshirish natijalariga ko'ra maxsus komissiya tomonidan ishni ko'rishda qonun buzilish holatlariga yo'l qo'yilganini ta'kidlagan. Jumladan, komissiya yig'ilishi 3-7 avgust kunlari o'tkazilgan bo'lsa-da, mazkur yig'ilish bayonnomalari yuritilmagani, faqatgina komissiyaning 19 avgust, ya'ni qaror qabul qilingan kundagi yig'ilish bayonnomasi mavjudligi, maxsus komissiyaga yig'ilishni o'tkazishni boshqa kunga qoldirish to'g'risidagi iltimosnoma kiritilgan bo'lsa-da, nizomning 18-bandi talabi buzilib, ish UzAuto Motors aksiyadorlik jamiyati vakili ishtirokisiz ko'rilib, jamiyatga yozma fikr va dalillarni taqdim etish huquqi cheklangani. Shuningdek, jamiyat o'tkazilgan tekshirish dalolatnomasida ko'rsatilmagan holatlar komissiya yig'ilishida muhokama qilingani. Komissiya a'zolari tarkibida rais Sharipov bo'lmasa-da yig'ilishda ishtirok etgani, tekshirish davomida avtomobillarning tannar xasossiz oshirilgan degan nomaqbul dalillar keltirilganini bildirib, tekshirishda aniqlangan kamchiliklarni inkor etuvchi hujjatlar taqdim etilgan. Shuningdek, arizachi vakil tomonidan sudga iltimosnoma kiritilib, jamiyatda o'tkazilgan tekshirishga asos bo'lgan hujjatlarni taqdim etish so'raldi. Ushbu iltimosnomani qanoatlantirish to'g'risida sud o'z o'rnida ajrim qildi. Shundan so'ng O'zbekiston Respublikasi monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi vakillarining arizachi talablariga nisbatan keltirilgan vajlari tinglangan. Barcha taraflarning fikri tinglanganidan so'ng arizachi UzAuto Motors aksiyadorlik jamiyati vakili tomonidan dastlabki sud majlisida kiritgan iltimosnomani muhokama qilishni, ya'ni jamiyat tomonidan ishlab chiqariladigan tovarlarning tan narxi shakllantirilishda maxfiy hujjatlarga asoslanilganligi, monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi tomonidan esa ushbu hujjatlar tegishli tartibda o'rganilmasdan qaror qabul qilinganligini, shu sababli o'tkazilgan tekshirish va qabul qilingan qarorga nisbatan o'z e'tirozlarini bildirishlari lozimligini ma'lum qilib, sudga maxfiy grif ostidagi hujjatlarni taqdim etib, sud majlisini mazkur muhokama qismini yopiq tarzda o'tkazish so'ralgan. Ushbu iltimosnomani muhokama qilish va sud muhokamasiga taqdim etilgan qo'shimcha dalillarni o'rganish uchun ishni ko'rish keyinga qoldirildi. Navbatdagi sud majlisi joriy yilning 16 oktyabr kuni soat 10:00 da o'tkaziladi. AQSh O'zbekistonga 2,23 million dollarlik tibbiy jihozlarni yubordi. 9 oktyabr Amerika Qo'shma Shtatlari xalqaro taraqqiyot agentligi orqali O'zbekistonga COVID-19 ga qarshi kurashish harakatlarini qo'llab-quvvatlash uchun 2,23 million dollarlik tibbiy jihozlar yetkazib berdi. Ushbu jihozlarni O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirining o'rinbosari, sanitariya-epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmati boshlig'i Bahodir Yusupaliyev qabul qilib oldi. Ushbu yordam yuklari o'z ichiga laboratoriya uskunalari va 100 ming test o'tkazish uchun zarur bo'lgan reagentlarni olgan. Ular COVID-19 ni aniqlash uchun xavfsiz va tezkor sinov o'tkazish salohiyatini sezilarli darajada kuchaytirishi kutilmoqda. COVID-19 nafaqat O'zbekistonda, balki butun dunyoda odamlarning kundalik hayoti va yashash tarziga tahdid bo'lib qolmoqda. Ushbu virus hech kimni cheklab o'tmadi. O'zimiz, yaqinlarimiz, qo'shnilarimiz, do'stlarimiz, hamkasblarimizga ta'sir qildi. Yo'qotgan har bir odamimiz, yopilgan har bir korxona va uning oqibatida jabrlangan odamlar uchun ham biz virusga qarshi kurashishni davom ettirishimiz zarur. Bu kurashda biz hammamiz birgamiz. AQSh hukumati o'zbekistonlik hamkorlari bilan mamlakatda xalq salomatligi va farovonligini himoya qilishga qaratilgan chora-tadbirlarni qo'llab-quvvatlash uchun yaqindan hamkorlik qilish tamoyiliga sodiq qoladi, deydi AQSh elchixonasi missiyasi boshlig'i o'rinbosari vazifasini bajaruvchi Aleksis Salivan. Yetib kelgan jihozlar AQSh hukumatining O'zbekistonga COVID-19 ga qarshi kurashda ko'rsatayotgan yordamining bir qismidir. Shu kungacha AQSh hukumati O'zbekistonga COVID-19 epidemiyasiga qarshi kurashda yordam berish uchun 8.8 million AQSh dollari ajratdi. Sentyabr oyida USAID O'zbekistonga 200 ta sun'iy nafas berish apparatlarini taqdim etgan edi. O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi va boshqa hamkorlar bilan ushbu moslamalarni butun mamlakat bo'ylab sog'liqni saqlash muassasalariga tarqatishda yaqindan hamkorlik qildi.